Yo bu xona, xonada dars o'tish kerakmi o'zi? Taqillar agar bir ruxsat so'raydi. Boshqasini so'rayapti. Va alaykum assalom. Rahmat, o'tiringlar bolalar. Uzr bezovta qildik. Hujjatlarni ko'rsak. Hujjatni ko'rasak-a? Janjal qilmaymiz. Yaxshi tanishamiz hali. Bu yerda necha sinf? Darsga xalaqit qilyapsiz. Mumkin emas ki bishi. 7-chi marta so'rab, rahbariyatdan so'rab kelyapmiz. Kim bo'lasiz o'zi? Hujjatingizni ko'rdim. Hujjat ko'rdi, direktor ko'rdi. Siz kim bo'lasiz o'zi? Men o'qituvchiman. Fan o'qituvchisi. Vafoyev Mamarajabman deydi. Ukrainadan. Hujjatingizni ko'ray. Hujjatingizni ko'ray aka. Kim ruxsat berdi maktabga kirishga sizga? Mana ushlang. Yo, maktabga. Men jurnalistman, mana kim ruxsat berdi? Kim ruxsat berish kerak? Maktabga kirishga. Kim yozib qo'yibdi kirmasin deb? Ha, kim? Sizning asosingiz shu. Darsga kim xalaqit qilyapsiz? Men xalaqit qilay direktor bilan gaplashdim. Siz kim bo'lasiz? Sizga bunchalik nima qilasiz? Men o'qituvchiman. Men jurnalistman. Men yo, bu yerga kirishim mumkin. Sud oldida javob beraman. Nima gap keldi? Nima ish qilyapsiz? Yo, nima gap keldi? Kimsan siz? Sen kimsan? Sen kimsan? Nima gap keldi? Sindirib tashlaqani shuni. Kamerani sindirib tashla shuni. Mana sindirdi mana. Masala shu yerda nohaqlik. Hujjat tashlashni tarantara qilish. Asoslaringiz bormi hammasini shuni? Siz yuqori tashkilotlardan so'rayapsiz-a? Yana qanday misol uchun mana bu ijtimoiy tarmoqlarga chiqadi-da. Masalan, asoslarni nimalardan sizni shikoyatingiz bor? Shu birinchi maktabda. 11 sinfda dars o'qiganman. Hozir ko'p ko'rishingiz mumkin, o'zi yo'q. Yoki soxtalashtirgan hujjatlar, normal tarixni tanimaydi o'qituvchilar bilan tavsiya. Familiya ketyapti keydan beri. Oyaga telefondiraman, aqlan asosdan yap. Umuman olmagan odamlar ham bor. Hujjatlar ham to'g'ri kelmaydi. Bir mana Abdurov aka o'zingizni to'liq tanishtirib, nima shu maktabda nima qaysi fandan dars berasiz, ularni aniqlik kiritib o'tib ketaylik. Barat Abdurov. Muqaddam kollejda ham ishlaganman. Aha. 30 yil stajim bor. Aha. Kerak doktorsman. 3 yildan beri ishtirok etmayapman. O'tgan 8 soat dars berdim. 8 yil to'liq oylik to'lamayman. Aha. Abi ilk marta murojaat qildim. Oktyabr oyida kelyapman darsga 9 soat. Buni yana 6 kunda bo'lib qo'yyapti 9 soat dars. Buni bunaqa qilib bo'lmasa, o'zgartirib bo'lmasa. Bundan tashqari, juda ko'p bor gaplashdi. Ammo masalan, bir yil ketganman. Men ma'lumot o'tmasa keldim. Aksariyat 3 marta dars o'qib qo'yganman. Nima deysiz siz endi bu? Bu masala bo'yicha prokuratura nimaga? Prezident portaliga chiqqan arizasi bir oyda hozir. Bu kishini to'g'risini aytsak, hamma joydan urilib kelyapti. Hech kim qaysi maktabga ishga olmayapti. Majbur bo'ldim, jalba qilaverdi, qalaverdi, chiqmagan joyi qolmadi. Oxiri müdirimiz aytdi, Shohid opa sizni tinch qo'ymaydigan o'xshaydi. Dars bering, dars qo'ysangiz tinch qo'yadi sizni dedi. Oktyabr oyida majbur bo'ldim ishga olishga. Xohlasa keladi, xohlamasa kelmaydi. Ana davomat daftar. Ana tushuntirish xatlari. Ha, desam men prokuraturaga ketyapman, men boshqarmaga ketyapman, ana shu ahvol. Darsiga ham normal kirmaydi. Prokuraturaga, respublika bosh prokuraturasiga yozdim. Prezident portaliga prokuraturadan kelib o'rganish ishlari olib bordi. O'qituvchilar suhbatlashdi. Har bir yozgan narsasini asossiz deb izohlab, o'qituvchilar o'sha o'zi moliyani o'zi diktat qilib turdi-ku nima yozish menga. Yo'q, siz bor. Men buni isbotlab beraman. Isbotlab beraman buni. Nay, qaytadan chaqirib. Nay, bizlar bor. Master chiqarib so'rablar. Isbotlashaq, nay. Nay, nay. Adrof aka, bitta narsada ishga kira olmay qancha joyda avara bo'ldingiz. Hech qaysi maktab qolmadi. Nega men ishsiz qolmaganman? Hech qaysi maktab sizni ishga olmadi. Xo'p, menga keldingiz, yalinib Shohida dars bersang. Nima yaxshi, davlat nima uchun yalinish? Yozmayman dedingiz. Kecha o'qituvchilarning gapini eshitdim. Yolg'on bo'lib chiqdi yozgan narsalari. Qaysi bilan bo'lib chiqadi? U har bir shaxs endi yelog'ini gapiramiz. Prokuraturaga boramiz. Akaniga boramiz. Har bir xodimni
Men o'qituvchilar bezovta qadib sizga yig'ib bera olmayman darsda bari. Har bir xodimni yozgan tushuntirish xatlari aktdan bering bir nusxa kechak prokuror o'rgangan aktdan. Uni faqatlar hammasi yozamanku. Men tuhmat qilyapman. Siz yozaversangiz meniki bezovta qilaversiz. Siz yozaversangiz bezovta qilaversiz. To'g'rishmi? Men o'g'lamman. To'g'rishmi? Xudoga shukr. Siz to'g'rishsiz. To'xtang, faqat mana shu mansab uchun direktor bo'lib ishlaysiz-ku. Bo'lmasa nima? Kollejda direktor bo'lib ishlagan. O'zi ham xuddi shunday talantarash qilib, asosan qanday bo'lmasin direktor bo'lmoqchi. Faqat kerakmas, men bo'lmayman. Mana hali jamoaga tashlaymiz. Agar bo'pti, Shohida bilan ishlasha olmaymiz. Bizga Abdurof akam qo'yib berdi. Siz mana bu yo'q, sen bo'lmaysan, sen bo'lmaysan. Jamoaga tashlaylik. Kollektiv yig'ayim, mayli. Yig'alaysan. O'zingdan yolg'onchilarni aytsammi? Xudoga qasam. Aka, men sizga kechagi mana erim qamaldi, bitta savol. Ishga kelyapman. Erim ishdan bo'shab ketgan. Bo'shab, 2 yil oylik oldim. Bo'shab ketdimi? Kel, ishlab turib ishlamaydi deb turmoqchi. Ishlamasdan oylik oldim. Erimni ishdan bo'shatdim. O'zimda 10 soat. Aka, mana nimaga 11 sinfda dars o'qiyapsiz? 11 sinfda dars bo'lyapti. 11 sinfda nima 2 yilda bir o'qib ketdingiz? O'tkazdingiz. Mana tez bo'lib qoldi. Hozir ham 11 sinfda. Ketyapti u dars bugun. Sabrım var. Bitti ayağlı şan hadi. Burayı versin. Burayı sen doğru işle. Yok sal cancal kıma bemol kaplaşalımız. Bir ok neye karar? Şafır ok. Şafır ok. Hazır okuyucular bulanamadır. Dersen tutsa bir kaplaşalımız. Kim bir? Ben de bir. Okuyucuların devam atlar diye bir kureylikçi. Şunu çocuğuyla hakikaten var mı? Kaplaşalımız. Değişim cahayla bana prokuratura uğurgen yo, men hozir mayli, bu qog'ozlar bu tushundim, shohida. Men hozir kameringiz bilan sinf xonalariga, onalarga kirgizmayman. Mayli, dars tugasin, o'qituvchilarni yig'ib gaplashamiz. Darsdan ketib qoldi. Umr so'kirning birinchi bola yo'q. Mana shu tentar shoh bor. Ha, onu siz kim? Mudir oldan nima deb va'da berdingiz? Men faqat ishga olsa bo'ldi. Mudirga hech nima demadim. Mudirga va'da bermadim. Mudirga kirib aytdim, ishni bersin, deb. Ha, ana chaqirib kelda. Uzoqcha. Bu ayak kız var, mehrin sağ ol. Hazır, ben bu... Bana hakikaten çok dayım, bana şu kızdı, bana şu yanı hazır çakırıp gün, bana şu kızı hazır yapırdır hemen, onu yap çıkarız. Lekin bir yerde başlarsa var. Bitti 7. sınıf kızdı, yeçintirip videoyu alayıp da halası var. Kımakla yapın, kımakla yapın. Kayısı telefonda. Şu kızcağını eşitin, ben şundayım sizge çara görmedim. Kıyırın, bu kımak bu. Bana 7. sınıf kızdı. Shu ko'p ishlar bo'ldi. Bitta Lola degan o'qituvchi bilan mana shu o'qituvchi gaplar o'rgatib, men qochib ketdim bir marta. Qochib ketgan vaqtmi? Nima sababdan qochib ketdim? To'g'risini aytaver, bu kishi haqiqiy odam, u gapiga tushsan so'ng men qochib ketganimni sababi ayam hali borolmayman dedi. Hali yana ko'p ishlayman dedi. Shuning uchun men g'allaroldagi andamakka bormoqchi bo'lib qochdim, lekin men boshqa yerga borib qoldim. Keyin men qochib ketganimdan keyin u Lola degan o'qituvchisi keldidagi, sen qochib ketganingga direktor sababchi dedi-dagi, direktor ishdan bo'shatmoqchi bo'lib gap o'rgatib videoga oldi. Keyin ana shu qochib ketayotgan paytim men yiqilib tushdim, ana shu yerimni yechintirib rasmga olib majburlab buni o'qib direktor urdi deb chiqarasan mana shu gaplarni deb o'rgatdi. Keyin bu ustozim gap o'rgatib buni o'qidi. Qayerda o'rgatdi? Kimyo, mana yerda formula xonasi. Men sentyabrda ishga kelmadim, men oktyabrda ishga keldim-ku. Solga yolg'on gapiryapsan-da. Men sentyabrda ishga kelmadim. Qaysi oyda bo'ldi bu? Sentyabr oyida bo'ldi. Aniq oyini bilmayman. Sentyabr oyida bo'ldi. Men oktyabrda ishga keldim, sen qayerda meni tuhmat qilyapsan? Sentyabrda qochmadim. Oktyabrda oxirlarida bo'ldi. Yo'q, menga men oktyabrda ishga kelganman. Bu voqea sentyabrda bo'ldi. Men sentyabrda qochmadim. Abdurof aka, qo'ying, uyaling shu bitta yosh. Men videoga olmaganman, mayli, jun, shunday yosh qizdan nimaga foydalanasiz? Xolasi nima deb keldi? Ishdan bo'shatasiz shu uchun deb turib oldi. Ishdan bo'shata olmadim shu qilgan. Bo'shatdim, bo'shatdim. Men ishdan. Yo, men sizga xo'p dars berib o'tirgan bo'lsam, yana nimasi? Nimasi? Avtobusga qo'yibsiz. Nimasi? Nimada o'yinga ishlab o'tasiz? Mana aktdan aka nusxa beraysiz.